Qurbon hayiti oldidan o'rtahol oila boshlig'i jonli qolish uchun bozorga bordi. Semiz, chiroyli, ko'nglidagidek qo'yni sotib oldi. Yonidagi og'aynisiga "Do'stim, keling, bu qo'yni uyimga olib bering. Meni zarur ishlarim bor, ulgurmay qolaman" dedi. Og'aynisi qo'yni olib do'stining uyi tomon ketdi. Manzilga yetganda do'stining uyi bilan qo'shnisini uyi juda o'xshash bo'lgani uchun adashtirib va Allohning hikmati bilan qo'shnisini uyiga qo'yni tashlab ketdi. Xayolidan ko'tarilib jonliq kimniki ekanligini aytmasdan jo'nab ketdi. U qo'yni bergan manzil ahli juda faqir yashardi. Ey Alloh, qaysidir solih kishining qalbiga solibdi-da, bizga ihson qilibdi deyishdi. Qo'y egasining ayoli qo'shnilarini ko'rib, "Tavba, bularni o'zi bir ahvolda yashasa, qo'yga qayerdan pul topishdi ekan?" dedi. Ketishdi. Oila boshlig'i ishdan qaytdi. Farzandlari, ayoli uni odatdagidek kutib olishdi. Uyda qurbonlik shukuhi yo'q edi. Ayolidan, "Do'stim, qo'y olib kelish kerak edi, bugun sotib olgandim, qani?" deb so'radi. Ayoli, "Aytdim-a. Qo'shnilarimiz qo'y olganlarini ko'rdim. Do'stingiz o'shalarga tashlab ketibdilar-da. Boring, xo'jayin, qo'yimizni keltiring" dedi. Qo'ysang-chi xotin. Ularning farzandlari rosa suyunishgandir. "Men qanday qilib ularni quvonchini tortib olay?" dedi. Ertasi kuni tong otishi bilan u kishi yana bozorga bordi. Qarasa, bir sotuvchi qo'ylarni joylashtirayotgan ekan. "Ey Allohim, zor shu kishining birinchi xaridori bo'laydi. Menga arzonroqqa yaxshiroq qo'y bersa" deb sekin bora boshladi. Uni oldiga kelganida, "Bilasmi sotuvchi nima dedi? Yo'lda kelayotganimda qo'ylarim bilan baxtsiz hodisaga uchradik. Allohga shukr, men ham, jonivorlarim ham omon qoldik. Salomat qolganimizning shukronasiga Alloh uchun birinchi kelgan xaridorga eng yaxshi qo'yimni bepul berishga nazar qildim. Qani birodar, tanlang. Istaganingizni oling" dedi. Haligi kishi, "Subhanalloh. Allohim, bunchalar mehribonsan" dedi. Ha azizlar, Allohim shu hikoyadagidek saxovat besha insonlarni o'z panohida asrab, o'zi qo'llab-quvvatlab yuraversin. Qadirdonlarim, Qurbon hayiti barchamizga muborak va xayrli bo'lsin. Yana ko'p oy, ko'p yillar mobaynida shunaqangi muborak oylarning muborak kunlariga qatorimizdan xato o'tmagan holda yetib borib, o'zini rozi qiladigan amallar bilan umr guzaronlik qilib yashab o'tmoqligimizni barchalarimizga nasib roza aylasin. Allohim buyuk. Allohim barcha maqtovlarga haqli zotdir. Salomat bo'linglar.